Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Taniqli aktrisa va xonanda Munojat Alimbayeva Omon-omon ko'rsatuvida bo'lgan uchrashuvda turmush o'rtog'ining san'at olamiga kirib kelish haqida gapirib berdi. Turmush o'rtog'i aslida harbiy bo'lgan. Hozirda nafaqaga chiqqanligi sababli u ham san'atga asta-sekin qadam qo'ymoqda. Buning asosiy sababi esa Munojat Alimbayevaning barchadan rashk qilishidir. Turmush o'rtog'im meni hammadan rashk qiladi, chiroyli bo'lganim uchun deya hazil qiladi Munojat Alimbayeva. Shuningdek, u to'ylarda, turli xil filmlarda rollar ijro etganda partnyorini o'rniga turmush o'rtog'i men bo'la qolay deb hazil qilgan. Shundan so'ng sekin-asta san'atga kirib kela boshlagan. Doimo Munojat Alimbayeva bilan birga bo'lgan turmush o'rtog'i qandaydir kichik epizodga rol o'ynaydigan inson kerak bo'lib qolganda rol ijro eta boshlagan. Aslida turmush o'rtog'im harbiy sohada bo'lsa ham, lekin san'atning shaydosi, biz juda ham hind kinolarini yaxshi ko'ramiz, deydi Munojat Alimbayeva. Shuningdek, u farzandlari 4ta, 2 o'g'il, 2ta qiz ekanligini, kichkina farzandi dadasini hammadan ko'proq yaxshi ko'rishini ham aytib o'tgan. Munojat Alimbayevaning turmush o'rtog'i esa ko'rsatuvlarga aslida rashk orqali kirib kelganman, deydi. Biz esa ikki ijodkorning ijodiy faoliyatiga muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.